Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan yana Sherzod Otabekov va bu vlog navbatdan tashqariga video bo'ladi. Sababi o'zbeklar bilan yig'iladigan bo'lib qoldik, shunga bugun bir vlog olgim kelib qoldi. Bu piknik uch deb nomladim. O'z piknik emas-u, to'satdan yig'ilib ketdik va mana bunaqa o'zbeklar ochgan restoran bor. Shu restoranni 2-qavatida o'zbeklar yig'ildik. Mana hozir hamma o'zbeklarni bir qismi, hamma emas, bizni tanigan o'zbeklarni bir qismi kelgan. Hamma mana shu o'zbeklarning mashinasi. Bugun bu restoran yopiq. O'sha xo'jayinidan kalitni olib, ruxsat so'rab yaqin kelgan edik. Endi o'zbeklar bilan yaxshimiz. Restoranni shundoq qo'limizga berdi kalitini. Mana o'zimiz o'tiramiz. Xo'jayini yo'q bo'ldi. Biz o'zimiz kalitini olib keldik mana. Hamma tanishlarning mashinasi shu yerda. Hozir kamerani aylantirib, lekin mashinalar bilan tanishtirib chiqaman. Xudo xolasa bugungi video yorligim sizlarga albatta yoqadi deb o'ylayman. Videoni boshlashdan oldin albatta like bosib obuna bo'lib qo'ysangiz to'g'ri juda ham xursand bo'lardim. Bo'lmasa bugungi video roligimizni boshlaymiz. Ketdik. Mana bizada bugun 25-dekabr, Rojdestvo, lekin Christmas bo'lgani bilan yomg'ir yog'otdi. Qor o'rniga yomg'ir. Havoya mana ko'rasizlar, bitta yengi uzundi yuribman. Mana bu bizda Javlon aka degan akamizning mashinalari, ikkinchi mashinalari. Mana bu yerda boshqa mashinalar ham bor. Mana bu yerda Lexus, Jeep, bizdan Toyota Camry'miz. Bu yerda Love Tour over there. Over there is a Honda Accord turibdi. Bu ishlarni qarang. Honda, xo'sh, Hyundai Palisade. Buni ko'rgansizlar, TikTokda, Instagramda qo'yganman buni anaqasini. Bu yerda mana Toyota Sienna turibdi. Nari tarafda mana BMW right here. Shu nari tarafda adashmasam Sanata turgan ekan. Hyundai Sanata. Bu qana hammasi shu o'zbeklarning mashinasi. Mana bu yerda bir o'zbeklar ochgan King Crust degan pizza xona bor. Mana mana shu yerda bu uyga o'xshaydi, lekin ichi pizza xona. Birinchi etaj o'sha odamlar o'tiradigan joy. 2-qavat ekstra nini qilib qo'yishgan. Mana 2-etajda biz o'tiramiz hozir 2-qavatda. Mana hozir uyodagilar bilan tanishtirib chiqamiz. Mana yon atrof ko'rayotgan bo'lsangiz, mashinalar to'layotibdi. Faqat o'zbeklarning o'zidan polniy mana pakovka to'lgan mana BMW Zafar aka degan otaniki. Mana bu yerda Bro 6 Sanata turibdi. Mana Accord o'zbeklar bari qiziqishadi shunaqa narsaga. Bizani Camry o'rtadani. Ana Palisade bo'ladi. Qani bo'lmasa sekin biz ichkariga kiramiz. Ko'chada videoga oldim, ichkariga kirib qo'yaman. Mana ichkarida biz o'sha joylarni tayyorlaymiz, o'zbeklar o'tirishgan stullarni yasatib ham qo'yishgan mana. Bugun qozon kabob qilamiz, xudo xolasa. Bu yog'i o'zbekchilik. Mana bu yerda choynaklar bor mana, choyni damlaymiz, xudo xolasa. Mana pastda o'sha mashinalar turibdi. Hozir yo tarafda pastida hozir qozon tayyorlanyapti ovqat qilinishga. Mana bu yerda stolni ko'rasizlar, tayyor, hamma narsa tayyor. Nari tarafda stol tennis bor o'sha kekda. Mana orqali bu yerda stol tennis o'ynashyapti. Maza. Mana hamma o'zi o'tirdi shu yerda. Pasta hozir mana qanoqda ichamiz sekin. Bo'ldi endi. Pasta qozon tayyorlanyapti hozir. Yo'da qozon kabobga. Oh, kidike vattı uca. Ne kadar kovuruş vattı uca. Yani yine pas gibi çekeceğiz. Yani bir adı, ağzı kaçıya kovuruş vattı ne gibi. Üstülerini yapıp koyuşuz. Abi odun da, anı. Adı rafı. Kozan kovuruşu teyir gerçeli. Oh, hani, cavlanı kemiz. Ha, hiç kimi yok. Bir adı ağzı yine de kaçıya kovuruş vattı ne gibi. Piyoz to'ragim chiqdi. Hozir qozon kabob uchun piyoz to'raymiz. Piyoz to'rashga ketdi endi biz. Bam. Animatsiyalar
Bizde hazır kozan kovu pişini tutuğumuz hazır nolla keldi. Issiqqina nolla. Gap yo'q, O'zbekiston ismiga tushib ketdi. Mana nolla turibdi. Issiq qilan maza. Issiqqina nolla keldi. Ey gap yo'q. Hamma kutyapti. Chiroqchi. Chiroqchi deydi, chiroq qissasi deydi. Birinchi bo'lsa siz zins qop kelinglar. Damka. Go'shtni qovurib, go'sht qovurib, kartishkan qovurib, o'sha aloqa ikkalasi birgalashib damlanadi. Bizning oshpaz deydi adam. O'tgan yili xuddi shunaqa paytda 25-dekabr eslayman, kuchli qor yog'gan edi. O'sha kuni soch oldirishga borgan edim odam bilan, ikki chesimdan chiqib edi. Qorda mashina haydagan. Bugun bu galgi qishda esa 25-dekabr ko'chada yomg'ir yog'ibdi. Gap-yo. Mana, xudo xolasa hozir ikkalasini birgalashib solishadi va damlashadi. Damlangandan keyin masa qilib qozon qovoq yeymiz. Qovoq prosto zo'r bo'ldi. Bizda qozon qovoq pishguncha bu yerda sotenistlar shotda va bu tarafda esa yig'ilib shaxmat o'ynashyapti. O'tin qo'yib keldingmi? Ha, o'tin bor deyshotdi. Bitta qo'yib keldingmi? Bitta to'g'ri, hozir. Hozir qo'yib keldim. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Yes qilamiz. Mana qozon qovoq tegib bitta o'tin qo'yib keldingmi shu yerda hozir. Sizlar bilan birga tushib. Ow! O'tinga qaramay o'chib qolmadimi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, hoz. Qaraymiz. Biz shunaqa assistent bo'lamiz bu. Piyozlarni to'rashim mumkin o'tdilar. Bundan keyin shu to'rab berdik. Endi hozir qozon qovoqni to'rtib qo'yamiz. Deyarli tayyor bo'lib qoldi qozon qovoq. Ey. O'tin qo'yib chiqdik ozgina. Ozgina balandlashtirdik olovini. Endi pishini kutamiz. Ko'ramiz tayyor bo'lganda hali ko'rinishi qanaqa bo'ladi. Alloh xohlasa mazali chiqadi. Bizga qozon qovoq pishdi, go'shtlari tayyor. Bu yerda kartishka. Bura o'z tarelkalay suzamiz mana. Voy voy, kidana chiqishini. Gap yo'q. Hozir porsiya qilib suzamiz endi. Mana sekin suzishni boshlashdi, ana shuncha o'zbek. Bu tag'in bir qismi Pittsburgda. Pittsburgda o'zbek juda ko'p. Agarda kimda-kim mana Instagram, TikToklarda kuzatgan bo'lsa, mustaqilligimizni 30 yilligini nishonlayotganda bundan-da ko'p o'zbeklar ko'p bo'lgandi. Unda juda ham ko'p bo'ladi, dahshat. Prosta gapirib, bu yerda mana hozir shuncha o'tirishdi hammaligi. Siz sotdi hozir. Sushidan yaxshiroqmi? Yo'q, yo'q. Yaxshiroqmi? Mana shu deb o'tirib.
Navbatda bor, deyman. Yaxshi chiqarib o'tamiz siz bor. Zapardan ham siz bor. Yaxshi ovqat qilsa, va bo'ladi. Gapi ham bor ekan, davr. Dahshat, prosta mana ovqatda oshqozon ijolaydi bir qiz yomon zo'r bo'ldi lekin i mana yeb bo'lganimizdan keyin yig'ishtirib ham tozalab ham qo'ydim uje mana bo'mbo'sh qoldi hozir hamma hazm bo'lsin deb yo stol tengi so'ng shu yerda pastda gaplashib turishdi hamma shu yerda hazm bo'lishini kutib yo'q-yo'qlardan gaplashib turishdi. Eng qizig'i bu narsa yig'ilishdi, boshda bozorlik qilinadi, bozorlik qilgandan keyin oxirida qilingan xarajat hisoblanadi va shu nechta odam kelgan bo'lsa bo'linadi va kishi boshiga necha pullardan tushganligi ma'lum bo'ladi. Bu galgi mana yig'ilishimizda kishi boshiga 40 dollardan tushibdi. Bu 400 ming bo'lar ekan 40 dollar. Nu, atakindobni o'ylab qarasa, har bir oy, 2 oyda yig'ilib turganda hisoblagan bo'lsa, bu arzon ancha yaxshi. Masalan, har kuni qilinmaydi, har bir oyda, yoki bir oy, 2 oylarda qilinishi mumkin. Endi kimni vaqti bo'lishiga qarab, bu gal ana ko'p o'sha yurtdoshlarni vaqti bo'ldi, o'shanga yig'ilishdi. Gapi, mana bugun yig'ila olib, maza qilib, qozon kabob qurli qildik. Gapi, zo'r chiqdi ovqat. Ovqatni qozon kabob o'zim ham tayyorlaganmiz. Gapi, odam haqiqatdan zo'r qiladi ovqatlarni. Mana o'zim ham ovqat qilish bilaman, lekin odamchalik qilolmayman. Odam bari zo'r qiladi, bu narsa bo'yicha masterlar. Hamma maqtadi, juda ham bir zo'r chiqdi, kelishga arziydigan. Bo'ldi, mana anchadan beri ko'rmagan yurtdoshlarni zani ko'rdik, masalan, suhbatlashdik. Yo'q-yo'qlar, hazil-huzullar qilib. Gaplashib o'tirdik. Gapi lekin zo'r bo'ldi. Yeb bo'lgan gap. Mana ko'p boya ko'rgan edi, qanaqa bo'ldi. Mana hozir top toza. Stollarni joy-joyiga qo'yib, tekis qo'ydik hammasini. Endi chunki bizga ishonib kallikka berdimi, endi pala-par chiqmas, ana bardak qilib ketishmas, top tozalab qo'yishsa, albatta keyingi safar kelishda ham xursand bo'lib beradi. Bular har doim ketishdan keyin tozalab qo'yadi deb bemalol qo'rqmasdan kalitini beraveradi. Xullas shunaqa. Bu endi navbatdan tashqaridagi kichkina video rolik bo'ldi. Albatta video sizlarga yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar, obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolisa bu navbatdan tashqari video bo'ldi. Keyingi mavzularimiz xudo xolisa qiziqarli mavzular tayyorlayapmiz sekin-sekin. Bu yog'iga qo'ldan kelguncha YouTube'da aktiv bo'lishga harakat qilaman. Xudo xolisa bu yog'iga zo'r bo'ladi inshaalloh nasib qilsa. Sizlar bilan xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolaman. Albatta yana bir bor qaytarib o'taman. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar, obuna bo'lmagan bo'lsanglar albatta obuna bo'lib qo'ying. Endi obuna bo'lganligi esa murojaatim. Bundan oldingi videolarni ko'rib chiqinglar. Bundan oldingi videolarim bir-biridan qiziqarli bo'lgan bloklar bor. O'sha Toyota Prius mashinasi haqida, Toyota Camry mashinasi haqida, New Yorkda mashinalarning narxi haqida video chiqarganman. Bemalol kirib ko'rishinglar mumkin. Bu mani keyingi videolarimga borgunicha, yetib borgunigacha u videolarni ko'rib chiqsanglar, albatta vaqtingiz maroqli deb o'tadi deb o'ylayman. Mana oxiriga qo'ygan video ham ancha qiziqarli. Yurtdoshlarimizga, bizani mana obunachilarimga juda yoqdi. To'g'ri, xursand bo'ldim juda ham. Yaxshi kutib olishdi bu mavzuni. Xudo xolasa o'sha narsa menga juda katta motivatsiya berdi. Bundan keyingi video roliklarni o'shancha tez-tez chiqarib, qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Bu narsa uchun sizlardan iltimos qilardim. Shunchaki menga yordam sifatida tanish bilishingizdagi videoni jo'natib qo'ysanglar, like bosib qo'ysanglar va fikrlaringizni kommentda yozib qoldirsanglar, to'g'risi xursand bo'lardim. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. Bo'lmadi. Бля, у меня голос охрип.